Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimiz qadimgi dunyo tarixi 6-sinf va darslarimizda davom ettiramiz. Agar darslarga tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz Yunonistonning Makedoniya tomonidan bosib olinishi deb nomlanadi. Va ushbu mavzumizni quyidagi reja asosida ko'rib chiqsak. Birinchi, Yunonistonning qulashi, ikkinchi, Xironiya ostonasidagi jang, 3-chi Yunoniston Makedoniya tarkibida deb rejalarni belgilab olsak. Albatta aziz o'quvchilar, o'tilgan darslardan sizga ma'lum, qadimgi dunyo tarixida qadimgi Yunoniston hududida mavjud bo'lgan shahar davlatlar va mamlakatlar, ularning tarixi juda ham qiziqarli va boy ma'lumotlarga ega ekanligini biz tobora bilib olishimiz mumkin bo'ldi o'tilgan mavzulardan. Yodingizda bo'lsa, oldingi darsimiz demak Yunon Fors urushlari haqida gaplashib o'tgan edik. Ya'ni miloddan avvalgi 5-4 asrlarda Yunon Fors urushlari natijasida demak qisman bo'lsa-da Yunon davlatlari shahar davlatlarining o'zaro ittifoqlarga birlashishiga sabab bo'ldi. Lekin ular o'rtasida ittifoqchilik, ya'ni ma'lum bir shahar davlatlarining Sparta atrofida birlashishi, ma'lum davlatlarning esa Afina davlati atrofida birlashishi natijasida o'zaro Yunonistonda ikkita ittifoq o'rtasidagi kurashlar ham davom etgan. Va natijada ana shu ichki urushlar Yunoniston polislarini anchagina demak harbiy jihatdan toliqtirib qo'ygan edi. Shunday bir vaziyatda endi Yunonistonning shimolida joylashgan Makedoniya poytaxti Pella shahri bo'lgan yangi bir davlat aynan Yunoniston hududiga xavf sola boshladi. Albatta, ushbu davlatning asoschisi sifatida, ana shu davlatning qudratli bir davlatga aylanishi sifatida biz albatta Filip II'ni demak aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Makedoniyalik Filip II qudratli bir davlat tuzib, butun bir Yunon davlatlarini bosib olish va asosiy maqsadi sifatida Fors davlatini zabt etish va uning Yunoniston hududlariga xavfini kamaytirishga bo'lgan maqsadi aynan Yunoniston davlatlarini birlashtirishga bo'lgan demak maqsad sifatida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni xaritadan e'tibor bersangiz, markazi Pella shahri bo'lgan Makedoniya bu qadimgi Yunonistonning shimolida joylashgan. Va tobora ana shu hududdan boshlab, dastlab shimoliy hududlarni o'z davlatiga qo'shib olgan bo'lsa, Makedoniya davlati, ya'ni Filip II hukmronligi davrida, ya'ni Pioniya, ya'ni miloddan avvalgi 356-yilda, miloddan avvalgi 346-yilda Frakiya hududlarini mana shunday bosqichma-bosqich bosib olishi, hattoki Fisaliyada bo'lib o'tgan janglarda ana shu hududlarni bosib olishi natijasida tobora demak Yunon davlatlariga ushbu Makedoniya davlati xavf sola boshladi. Ularning asosiy ana shu g'alabasiga sababchi bo'lgan holat bu harbiy tartib edi. Albatta, makedoniyaliklar asosan qo'shini tartibli joylashgan harbiylardan iborat edi. Tasvirga agar e'tibor bersangiz, ushbu demak makedoniyaliklarning harbiy qo'shinini saf tortishi falanga deb atalar edi va 16 qatordan iborat bo'lgan tarzda ular joylashardi va o'z navbatida hattoki 6-chi qatorda turgan jangchining nayzasi 1-chi qatorda turgan jangchini himoya qilish darajasida yaxshi himoyalangan edi. Go'yoki ushbu falanga, ya'ni harbiycha saf tortish demak bir qandaydir jang mashinasiga o'xshatish ham mumkin edi. Va albatta demak makedoniyaliklarning g'alabasini ta'minlagan ushbu holat ularning muvaffaqiyatini demak harbiy salohiyatini oshirib turgan ekan. Va ana shu natijada hattoki Yunoniston shahar davlatlarini, ya'ni polislarini ittifoqchilikda bo'lmaganligi va o'zaro bir-biriga nisbatan nafrat ko'zi bilan qarashi va birlasha olmasligi natijasida hattoki
xalq orasida notiqlar ham demak Makedoniyaning kelajakda ana shu Yunoniston hududlarini bosib olishi mumkinligi haqida mashhur notiq Demosfer tomonidan ana shu shaharlarda kezib yurib, ularning aholisini birlashish va Makedonlarga qarshi kurashishga da'vat etishiga ham olib kelgan ekan. Ushbu mashhur notiq o'z yurtlarida va shahar davlatlarida notiqlik san'atidan foydalanib, demak, aholini ana shu Makedoniya podshosi Filip II'ga qarshi kurashga chaqira boshlaydi. Lekin ushbu demak, qisman Demosfening notiqlik da'vatlari ularga ta'sir qilsa-da, bu demak, o'z natijalarini bermadi. Va natijada asosiy janglardan, ya'ni Makedonlar va Yunonlar o'rtasida bo'lib o'tgan jang, ya'ni Xironiya, ya'ni Beotiya hududini Xironiya degan shahri ostonasida demak, eng asosiy jang bo'lib o'tgan ekan Makedonlar va Yunonlar o'rtasida. Bu jang albatta juda qahshatqich bo'ladi, hattoki Yunonlar ushbu jangda xiladan foydalanishadi. Lekin ularning xilalari ham demak, ushbu jangda ularning muvaffaqiyatini demak, olib kelmadi. Albatta Makedoniyalik qo'shinlar yaxshi demak, saf tortishgan edi. Mana ko'rishimiz mumkin ushbu xaritadan, ya'ni jang xaritasidan Makedoniyaliklar qo'shini ikkiga bo'linishi va tezkor suvorilarning harakati natijasida, ya'ni Filip II'ning o'g'li Aleksandr I tomonidan amalga oshirilgan harbiy harakat ushbu jangda Yunonlar ustidan Makedoniyaliklar qo'shinini g'alabasini keltirib chiqqan ekan. Va demak, qo'shinning orqa tarafidan, ya'ni o'rab olish usuli bilan ushbu jang demak, g'alaba bilan, ya'ni Makedoniyaliklarning g'alabasi bilan yakunlangan ekan. Yunonlarning mag'lubiyati natijasida hattoki notiqlar Demosfen ham Yunonlarni oldin ham ogohlantirganligini, hattoki Makedoniyalik Filip II'ga keyingi holatlarda ham, mag'lubiyatga uchragan holatlarda ham Yunonlar demak, kurashni davom ettirishi zarurligi haqida demak, da'vatlarni olib borgan ekan. Va hattoki o'z fikrlarida shunday fikr etgan edi, ya'ni Yunonlar ozodligi Xironiya ostonasida halok bo'lganlar bilan birgalikda dafn qilindi. Ya'ni Yunon polislari oldingi o'z erkini, mustaqilligini boy berdi degan fikrni aytib o'tgan edi. Va lekin ushbu holatdan Yunonlarning ushbu notiqlarning ta'siri ostidagi fikrlarini tobora keskin ravishda o'zgartirish uchun Filip II ham o'zining demak, fikrlarini ilgari surdi va Yunonlarni birlashtirishga asosiy maqsadi ularning erkinligini, mustaqilligini olib qo'yish emas, balki ana shu Yunon davlatlari o'rtasida mustahkam ittifoqni tuzish maqsadi ekanligini u aynan miloddan avvalgi 337-yilda barcha Yunon polislari, faqatgina Spartadan tashqari bo'lgan boshqa Yunon polislarini vakillari qatnashgan Korinf demak, yig'ilishida demak, Filip II nutq so'zlaydi va ushbu nutqida aynan ana shu maqsadi, asosiy maqsadi nimadan iborat ekanligini Yunon polislari hukmdorlariga aytib o'tadi. Ya'ni bizning maqsadimiz, ya'ni yakunlanmay qolgan urush, ya'ni forslarga bo'lgan hujumni davom ettirish kerakligi haqida o'z fikrlarini bildiradi. Va ana shu yig'ilishdan so'ng Makedoniya hukmdori anchagina demak, Yunon polislari o'rtasida demak, hurmatga ega bo'ladi va o'z demak, fikrlarini bayon qilib, demak, o'ziga qo'shib olishga muvaffaq bo'ladi. Lekin shu bilan birga, shunday holatda ham Filip II'ga qarshi bo'lgan kuchlar mavjud edi. Va albatta, bu qarshilik Filip II'ni demak, jismonan yo'q qilishga ham olib bordi. Ya'ni o'sha poytaxt Pella shahrida Makedoniya davlatida
sodir bo'lgan qotillik natijasida Filip 2, ya'ni amfiteatrda demak o'z namoyishini o'tkazganida demak forslarning xoinligi yoki xoinlik qilgan yunonlar tarafidan o'ldirilishi bilan yakunlanadi. Va ushbu tarixiy voqeadan so'ng uning o'g'li hokimiyatga, ya'ni Aleksandr Makedonskiy nomi bilan butun bir tarixda qolgan, ya'ni Makedoniyalik Iskandar deb ham atashadi. Ushbu tarixiy shaxs tarix maydoniga chiqadi. Va albatta bu voqea milodan avvalgi 336-yilda sodir bo'lgan va mana shu holatda ba'zi bir yunon polislari ham Makedoniyadan mustaqil tarzda chiqishga intilishadi. Lekin Filip 2ning farzandi yosh bo'lsa-da Aleksandr, ya'ni 20 yosh bo'lsa-da ana shu jangda g'alaba qozonishga va yunonlarni birlashtira olishga va hattoki keyingi maqsadlarini, ya'ni otasining maqsadlarini amalga oshirishga erisha olgan. Va albatta ushbu voqealar haqida Makedoniyalik Aleksandrning yunon Makedon qo'shinlarini birlashtirib Fors davlatini to'liq ishg'ol qilishi haqida keyingi darslarimizda o'rganib chiqamiz. Albatta aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, siz ushbu mavzuni yanada mustahkamlab olishdan qo'shimcha adabiyotlardan ma'lumotlar to'plab, qiziqarli ma'lumotlarni o'qishsangiz, albatta ushbu mavzuni yanada demak o'zingiz uchun demak ko'p yangi ma'lumotlarga ega bo'lib olishingiz mumkin bo'ladi. Va mustaqil bajarish uchun ushbu darsimiz yakunida o'zingizga quyidagi topshiriqlarni belgilab oling. Albatta Yunonistonning Makedoniya tomonidan bosib olinishi mavzusini o'qiysiz va ushbu mavzu yakunida mavzuga oid berilgan 104-sahifada berilgan savollarga javob yozishingiz zarur bo'ladi. Va darsimiz yakunida albatta tarixiy shaxslar va tarixiy hududlarni ham bilib olishingiz va ushbu atamalarni o'zingizga demak kalit so'z sifatida belgilab olishingiz kerak bo'ladi. Albatta har bir mavzuda tarixiy atamalar va tarixiy hududlar va tarixiy shaxslar, hattoki tarixiy sanalar bor va aynan ana shu jihatlarga e'tibor bersangiz, har bir mavzuni o'zlashtirishingizga kengroq imkoniyatlar bo'lishi mumkin. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, siz darslarni o'z vaqtida bajarib, topshiriqlarni o'z ustozingizga yetkazasiz. Shu bilan darsimiz o'z yakuniga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.